Demek azizler, navbatdagi şartımız bevosita sahnaning o'zida bo'lib o'tadi. Bu alohida quvnoqlik ve alohida topqirlik, zukkolikni talab etadi jamoalardan. Jamoalar har bitta savolni hakamlardan qarshi olishadi. Bizda har bitta hakamimiz bittadan savol berish imkoniyatiga ega. Yaxshilab o'ylab, shoshilmasdan javob berasizlar. Alohida savolga chuqurroq yondashasizlar degan umiddamiz. Kimdan boshlaymiz savol javob shartini? Marhamat, battledan boshlaymiz. Abdurahman Mavlanov, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Jamoalar assalomu alaykum. Sizlarga savol, nima deb o'ylaysizlar? Eshikni ruchkasida ariza yozsa bo'ladimi? Jiddiy savol bo'ldi. Ali. Agrolife. Alaykum assalom. Sizlarga savol, nima deb o'ylaysizlar? Eshikni ruchkasida ariza yozsa bo'ladimi? Aka, endi shu ruchkada ariza yozib o'rganyapsiz. Bizlar Nukusda qalam bilan ko'zbo'yamachilik qilib yuribmiz domla. Marhamat. Bir ochiq chiqmadilar-da. Boshlovchilar. Umrangiz keyin battleda ko'rishasiz. Siz ham harbiymisiz? TikToker, TikToker. Yaxshi, keyingisi. Nima deb o'ylaysizlar, eshikni ruchkasida ham ariza yozsa bo'ladimi? Agar shu eshikni ruchkasini bizning kazarmaga o'rnatib qo'ysangiz, ariza tugul raport yozsa bo'ladi, tushuntirish xati yozsa bo'ladi. Indamasangiz qo'shiq aytib konsert ham qo'yib beradi. Maladiz. Yaxshi, vodiy boylardan eshitamiz. Marhamat. Nima deb o'ylaysizlar, eshikni ruchkasida ariza yozsa bo'ladimi? Ana aka, sizga ham savol, ruchkani uchi bor-ku, bilasiz-a? Aha. Shuni to'ri ham bormi? Yaxshilab qarasang, beshi ham bor. Va ruchkani qappoq bor-ku, shuni qozoni ham bor. Va skorozkada baho qo'ysam bo'ladimi, aka? Men ham bitta gapiray. Ana kuzatuv kameralarda Chingiz bilan battle qilsa bo'ladimi? Ashna aytib beradi. Maladis. Pishotni kiyib olib. Yuristlardan eshitamiz. Nima deb o'ylaysiz? Assalomu alaykum, boy mana. Bularga yaxshi gapirish kerak. Ertaga bilib bo'lmaydi, bular bilan uchrashib qolish mumkin. Ruchkada ariza yozib olish mumkin. Nima deb o'ylaysiz? Eshikni ruchkasida ariza yozsa bo'ladimi? Aka, nima deb o'ylaysiz? Guldu tuvagini 5 ga qo'ysa bo'ladimi? Xohlasangiz, men bilan yuring, eshik ruchkasida ham yozasiz, oynan ruchkasida ham yozasiz, eshik ruchkasida ham yozasiz, xullas yozasiz aka. Rahmat. Ilhom jamoas. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima deb o'ylaysiz, eshikni ruchkasida ariza yozsa bo'ladimi? Nima deb o'ylaysiz, mana yerda dumaloq deydi-ku, shuni bechin dumalab ketmaydi. Mana super kili, nima uchun o'zini edishiga yopishib qolmaydi? Abdurahman Mavlanov, Gulduros Qarsagila, rahmat. Ana, hozir, hozir, xavflisi endi, endi, endi. Mavluda Asqar Xo'jayeva, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli jamoalar. Nega ona tilini o'rgatishadi, ota tilini esa o'rgatishmaydi? Ana. Ana, jiddiy savol. Hurmatli bilimdonlar, savol topishga bir daqiqa vaqtingiz bor. Opa. Hozir eshitasiz. Hozir Mavluda Bahodir tinch yo'qolganda uyda o'shancha hozir o'zi chiqib javob beryapti. Hozir savolga javob berib yana janjal boshlanadi uyda. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Bahodir. Nega ona tilini o'rgatishadi-yu, ota tilini o'rgatishmaydi? Uyda pochcham so'kinmaydimi deyman, a? Marhamat. Assalomu alaykum. Nega ona tilini o'rgatishadi-yu, ota tilini o'rgatishmaydi?
Biz kışlakta, mektabımızda fakat ana tilini mektepte öğretildi. Ata tilini her gün iyide yitilip tanışta öğretildi. Rahmat. Rahmat. Hop. Hozir o'rganishyapti. Otasiga telefon qilib. Ota, nima o'rgatmagansiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega ona tilini o'rgatishadi-yu, ota tilini o'rgatishmaydi? Dada bir nima deb qo'ying. Keling aka, yana. Bo'pti mana. Vodiy boylar, marhamat. Assalomu alaykum. Dostonbekmi? Va alaykum assalom, Dostonbek. Nega ona tilini o'rgatishadi-yu, ota tilini o'rgatishmaydi? Hozir aytaman. Zashtada endi, yomg'irdan. Boshqatdan qaytaringchi, pajalista. Boshqatdan qaytaravering. Nega ona tilini o'rgatishadi-yu, ota tilini o'rgatishmaydi? Qada bilaman men. Ona tilini o'rgatadi-yu, ota hozir ona tilini o'rgatadi. Yoningizda TikTok tilini o'rgatadi. Bosamiz, yozamiz, bosamiz, yozamiz deymiz. Mashna aytib edim, chiridim. Artilleriya jamoasi. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismingizni bilsam bo'ladimi? Behzod. Behzod. Behzod, o'zingizga yarasha rolingiz borligi uchun ismingizni bilib oling dedim. Nega ona tilini o'rgatishadi-yu, ota tilini o'rgatishmaydi? Mavluda opa, sizga savol. Nimaga Otabek ismi bori, Onabek ismi yo'q? Rahmat. Gul sizga. Rahmat. Mana, siz baxtli bo'linglar. Mavluda xonim Asqar Xo'jayeva, Gulroz Qarsagiylar. Nazarimda bugun savol-javob ancha qizg'in ketmoqda. Dilmurod O'rinov, marhamat, navbat sizga. Assalomu alaykum barchaga. Bugun ozgina reklama qilib o'tmoqchi edim. Ruxsat bersangizlar. Savol, faraz qiling, sizga tropik tur bir oyga kimsasiz orolga 2 kishilik putyovka berdi. Sharti ili raqib komandadan kimdir, ili hakamlardan kimdir olib ketishingiz kerak. Kim bilan ketasiz? Onu. Menda variant bor deb mali aytmadim. Qani? Yuristlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tropik tur sizga putyovka berdi kimsasiz orolga, bir oyga. Sharti raqib komandadan yoki hakamlar hay'atidan kimdir olib ketishingiz kerak. Kim bilan ketasiz? Tasavvur qiling, toshtirma tavr sizga bir oylik muddat berdi-da. Kimni o'zingiz bilan olib ketardingiz? Menimcha mana shu bolani olib ketardilar. Zerikmaslik uchun-da. Qani? Bahodir, faraz qilgin, tropik tur senga 2 kishilik kimsasiz orolga 1 oylik putyovka berdi. Shart shundaki, ya raqib jamoadan kimdir, yoki hakamlar hay'atidan kimdir olib ketishing kerak. Kim bilan ketarding? Nima bo'lsa bo'lar. Maluda paketingmi? Uyga qaytib bora olmaysan sen endi. Aniq. Eshing tegidan emas, aeroportdan kirgizmaydi. Hop, borma. Yana kim? Molda pan olib ketmoqchi. Marhamat. Oho. Mana shuni o'chiryapti-da mikrofonni. Vodiy boylardan eshitamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Faraz qiling, tropik tur sizga kimsasiz orolga 2 kishilik putyovka berdi. 1 oyga. Shart shundaki, yo hakamlardan yoki raqib jamoadan kimdir olib ketishingiz kerak. Kim bilan ketardingiz? Mening vaqtim bor. Agar siz ham vaqtingiz bo'lsa qo'shib olardim. Yo bo'lmasa Umar akaga qo'shib olardim sizni. Rahmat. Bu bola da ayb, yo akalar o'rgatganda. Aniq. Va boyaga guldan keyin-a.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qaytarib olsangiz. Faraz qiling, tropik tur sizga kimsasiz orolga 2 kishilik putyovka berdi. Shart shundaki, yo jamoa raqib jamoalardan kimdir yoki hakamlardan kimdir olib ketishingiz kerak. Kim bilan ketardingiz? Rahmat. Endi Mavluda opa, sizga AgroLife'dan taklif bo'ldi, Babir men tanlaysiz. Nima deysiz, bir aylanib kelamizmi? Dilmurod akani ham olib ketamiz, endi bizga kokteyl paktel tayyorlab turadi. Hiç kim rakip jamoani tanlamayapti, qaranglar. Va Ilhom jamoasidan. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Faraz qiling, tropik tur sizga 2 kishilik putyovka berdi, kimsasiz orolga. Shart shundaki, yo raqib jamoadan kimdir yoki hakamlar hay'atidan kimdir olib ketishingiz kerak. Kim bilan ketadi? 2 kishilikmi u? Faqat 2 kishilik. Ha, 5 kishilik bo'lsa bilaydi. Ajoyib yakun. Barcha hakamlarni olib ketaman deyatuvdi. Dilmurod O'rinovga qarsagilar. Ana hozir yana takliflarda davom etamiz. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Dilshod Mirzamuratov qarsagilar. Rahmat. Fursatdan foydalanib gap gapirib olay olmak usta. Bugun lekin haqiqatan ham yuristlar jamoasi meni lol qoldirdi. Sahna madaniyati. O'zini tutishi, kiyinishi, mayli tushundim olma aka. 20 yil oldin ham urishardilar, hozir urishadi. Savol. Qolgan savollar atmayin o'rtoqlar. Savolim, og'riq qoldiradigan dori qayerdan biladi, qayeringiz og'riyotganini? Hmm. 2000-yinchi yillar savollari. Mithun Chakrabarti berganda buni. Qarang qanaqa. Ha, baha. Chut. Bo'ldi, Moldova bilan ketdi. Meni javobimda aytadi. Nima? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Madaniyat haqida gapirayotgan ekan shunga. Savol. Savol, savol. Umar o'zing qaytarib yubor. Yo, men unaqa savollarni qaytarmayman. Og'riq qoldiradigan dori. Og'riq qoldiradigan dori qayerdan biladi, qayerimiz og'riyotganini? Masalan, Dilshod aka siz nos chekasiz deylik-da. Qarasha. Shuni tilingiz tagiga tashlaysiz-da, u nos qayerdan biladi, siz qayeringiz kayf qilishini? Yo, mujik. Yo, maladim. Mujik. O'sha og'riyotgan joyga kayf qiladi-da. Ha? Bilmayman, hamma og'rib qoldi lekin. O'tiraveraymi? Yo, yotib turasiz endi. Qani, agarda yo'q bo'lmasa biz keyingi savolga o'tib ketamiz. Madaniyatli yuristlar, boylar. Ha. Og'zi yo'q. Talash, polish. Ha, ukam. Qo'rqdingizmi? Marhamat. Og'riq qoldiradigan dori. Qayerdan biladi, qayerimiz og'riyotganini? Dilshod aka AgroLife javobidan keyin bitta tifal berman, savol javob to'xtataylik aka. Bo'ldi, yo'q. Og'riq qoldiradigan dori qayerdan biladi, qayerimiz og'riyotganini? Endi svecha qayerdan biladi, tomoq og'riyotganini? Rahmat. Tan olishan martlik, qarsaychalib qo'yamiz. Hozir mana og'ritadi. Assalomu alaykum, Dilshod aka. Va alaykum assalom. Kecanım, gülge mazza kıldım lekin. Ağrı kaldırırken doğru, kayırdan beledi, kayırıyız ağrı etken. Şimdi Akacan hazır zaman rövajla geldi. Şimdi şu ağrı doğruya lakasa taşıyken beledi. Yaxshi. Yana bormi? Yo'q yo'q. Mujik. Yorvardik. Ilhom jamoasida bormi variant? Bo'lmasa biz navbatdagi savolga o'tamiz. Yo'q, demak, rahmat Dilshod Mirzamurod Guldaroz qarsagilar. Va navbat Olimjon Xudoynazarovga. O'zi asli avvalambor assalomu alaykum.
Bozu aslı Dilşat'ı savaladan ki savalı cevap tohtatsa gen bol orardı. Böyle. Hani odatımız, ben odatta nakl ya ki makallardan veremem. Şuna kanka Özbek'te arası da yürüdüken gap var. Olmanı tagiga olma tushadi deyişadi. Hozirgi blogerlar qayerdan tushyapti? Ota kasb bo'lmasa. Hozir nostika ayib aytadi. Marhamat. Demak, o'zbekda gap bor, olmani tagiga olma tushadi deydi. Hozirgi blogerlar qayerdan tushyapti? Ota kasb bo'lmasa. O'z rostdan Dilshod aka savoldan to'xtatish kerak ekan savol javob. Rahmat, rahmat, rahmat. Zo'r fikr bo'ldi, rahmat. Hazil, hazil ustoz, hazil. Ya yozib qo'ydim men ham. Baha. Baha. Assalomu alaykum. Baha, Qoraqalpoqning hududiy bo'linmasi bo'shadi. Ha, joy bo'shadi deyman senga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Demak, o'zbekda bir gap bor, olmani tagiga olma tushadi deyishadi. Hozirgi blogerlar qayerdan tushyapti? Ota kasb bo'lmasa. Endi olim aka ular qayerdan tushayotganini bilmadim-u, lekin qayerga kirib ketishini bilaman. Yaxshi. Vodiy boylari, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Baya doppalar chiroyli turibdi, bekor yechibsizlar. Demak, o'zbekda bir gap bor. Olmani tagiga olma tushadi deyishadi. Hozirgi blogerlar qayerdan tushyapti? Ota kasb bo'lmasa. Endi ustoz siz qivizini mana shuncha rivojlantirdingiz, shuncha qiviziga jon kuydirdingiz, mana shunchalik qildingiz. Sizning qivizingizdan mana dizayn jamoasi chiqdi. Dizayn jamoasidan Abdurahmon aka chiqdi mana TikToker. O'zingiz boshlayapsiz ekanda. Rahmat. Rahmat. Ma'noli javob bo'ldi. Ishqilib. Qani, ilhom harakat qilib ko'rar ekan. Ha, bular ham bersin-da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zbekda bir gap bor, olmani tagiga olma tushadi deyishadi. Hozirgi blogerlar qayerdan tushyapti? Ota kasb bo'lmasa. Endi nima ham desak bo'ladi. Haliga chala payvand qilayotganlar ham ko'payib ketdi hozir. Rahmat. Rahmat sizga. Har nihoyat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum ustoz. Ha, men o'zim birinchi sizlarga bir salom bermasam. O'zbekda bir gap bor, olmani tagiga olma tushadi deyishadi. Hozirgi blogerlar qayerdan tushyapti? Ota kasb bo'lmasa. Abdurahmon aka siz tomonga gul otilyapti aka, biron nima deboring. Yo, o'zim aytayim. Rahmat. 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 Guldiroz Qarsagilar ustozimiz Olimjon Xudoynazarov. Mana shu nuqtada savol javob shartiga yakun yasaymiz va jamoalarga navbatdagi shartga tayyorgarlik ko'rishga ruxsat beramiz. Marhamat.